Salam dostlar, sizler bilen ben İslam Jo'rayev. Siz YouTube'dagi YouTube'uz kanalını tomosha qilmoqdasiz. Dostlar, bugün 11 sentyabr sanasi 2018-yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon mol bozorida narx-navolarni ko'rib chiqamiz. Dostlar, bu yerda mana kam chiqsa ham endi mol ora-orada bunaqa zotdor mollar chiqadi, zotdor smental mollarda va nima desak bo'ladi, bir ikkita o'xirlar bor ekan. O'xirlarni ham syomka qildik. Qo'ylarni ham katta-katta qo'ylar narxini ko'rsatdik. Katta novoslarda, kichkina novos, umuman mol bozorida obshi aylanib narx navosini ko'rsatdik va yemlari bor ekan, bir ikki xil yem yangilik qilib qo'yib qo'yishgan ekan. O'sha yemlardan ham syomka qilib ko'rsatdik. Marhamat dostlar, videolarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa albatta like bosing. Hammasidan ham birinchi o'rinda qarang, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizni mana shu YouTube kanalimizga pastda podpisatsiya, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bir marta bosib qo'yasiz. Qizil bo'lib turgan bo'lsa, bir marta bossasiz, siz obuna bo'ldingiz deydi va yonida qo'ng'iroqcha degan narsa bor, bunday qo'ng'iroqchaning rasmi, o'shani bir marta bosib qo'ysangiz, sizga birinchilardan video qo'yganimizda birinchilardan bo'lib kelib turadi haliga ma'lumoti va birinchilardan bo'lib ko'rasiz uni. Xullas do'stlar, shunaqa gaplar. Mana mol bozori narx-navosini ko'ringlar. Ma'qul kelgan bo'lsa mollardan kelib sotib olinglar. Rossiyada yurgan do'stlarimizga, hamma o'sha chet elda umuman yurib O'zbekistonni sog'inib ko'rayotganlarga hamma-hammasiga salom aytamiz do'stlar. Gap yo'q, shunchalik qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Ko'cha-ko'yda masalan Rossiyadan kelganlar bizni ko'rib qolib, o'zimda bozorda, ko'cha-ko'yda ko'rib qolishib, gap yo'q, zo'r videolaringiz deb qo'llab turganlarga ham kattadan-katta rahmat. Bozorda kiraverishda mana bunday yemlar sotishayotgan ekan, qarang. Semichka, kunjara deb qo'yishibdi. Semichkani atxodi bo'ladi-yu, yog'ini siqib olgandan keyin qora semichkalarda o'shani mag'zi o'sha chiqqan maqasi kunjarasi bor ekan. Shu narsani mana 1950dan sotishyapti ekan. Va yem omiqda deb bunday tayyorlangan yem bor ekan. Buni maxsus apparatlarda tayyorlashgan, qo'yga, molga ketaverar ekan. Tarkibiga keladigan bo'lsak, mana kepak, tuz, masxar kunjarasi, masxar urug'i, yer yong'oq po'chog'i, semichka, kunjara deb yozib qo'yishibdi. Buni mana 1600 so'mdan sotishyapti. Bu qo'yga ham, molga ham yem bo'lib ketaverar ekan. Shunda yangilik narsalar ham mana sotishyapti ekan, yaxshi. Shuni ham bir ko'rsatay dedim. O'tgan safar ko'rsatgandik, mana bunday qoralar qo'yga. Hozir narigi tarafda boshqa chorog'i ham bor ekan, buni ham qo'shib birga olib qo'yay dedim. 600 ming so'm yozib qo'yishgan, 500 ming so'm sotishyapti. Bunga 2 millionlik qo'ydan bo'lsa 3ta sig'adi deyishyapti, kichikroq qo'ylardan bo'lsa 6ta, 8tagacha ham sig'ishi mumkin kichikroq deyapti. Lekin katta katta bo'lsa, 2 millionlik katta semiz to'yga beradigan qo'ylar bo'lsa, undan 3ta sig'adi, 3tasini urushmasin desangiz, alohida-alohida boqsangiz bo'laveradi deyapti. Aravani ko'rdilaring o'tib ketdi. Va mana bunday bu hozirgi qo'ramizda 3ta bo'lsa bo'ladi deganda bitta qilib katta qilib boqsa ham bo'lar ekan, i o'rtasidan reshetkalarni olib qo'yib 3ta qilib boqsa ham bo'lar ekan, bu yerda 3ga bo'lsa ham bo'lar ekanda shunday qilib yasashibdi bu qo'rani. Mana mana narsasi tepiga ko'tarib qo'yishgan, hozir boltlar turibdi. Mana boltini bo'shatsak tushar ekan pastga, tepiga ko'tarilib kachilaga o'xshab tepaga ko'tarib xarid tomonga qarshi bolt bilan qotirib qo'ysangiz tepada turib turaverar ekan. Va buni hozir mana asta sekin pastga tushirsangiz qo'yni qamaysiz ichkariga, buni tushirib qo'yasiz, ovqatini shunga solaverasiz, suvini ham paqirda olib kelib ashyoga qo'yib qo'ysangiz ichaverar ekan. Xullas shunday mana narsani yasashibdi qo'rani, sizlarga ham bir ko'rsatib o'taylik dedik sizlarga do'stlar. Mana temirini mana tepaga ko'tarib suqib qo'yishgan, pastga tushadi deb tushuntirishyapti. Buni tepaga ko'tarib qo'yishgan, buni pastga tushirsangiz bo'linadi. Hozir mana bittasi tepada turibdi, bittasi pastda turibdi mana o'si. Buni ikkalasini ham ko'tarib qo'ysangiz, hozir ko'rganimizdek o'sha kichkina qo'ydan 6ta 7tasi sig'oradigan bo'lib yuraverar ekan. Bitta qilib olib qo'yaman desangiz ham bo'laverar ekan. Endi kimga qanaqa, mana katta qo'yingiz semirib katta bo'lib qolganda ajratib boqaman deganingizni ajratib qo'yasiz, ko'pligida maydaligida qo'shib qo'ysangiz bo'laverar ekan. Mana yondan ko'rsatamiz, mana bunday ilgichlari bor ekan. Shu ilgichlarni hozir 3tasi
ko'tarib ko'tarib to'rttasini sug'ursangiz bu ajrar ekanda. Olib ketishga ham oson ekan, har joyga osongina ko'tarib o'rnatib olaverasiz. Mol bozorga kirishimizda yetib bormasdan mana mol bozorga kirishimizda molni ina bola mol sotib olishibdi. Rosa sutga yaxshi mol ekan. 10 litr sut berar ekan. Bolasiga 2 litr bersangiz o'zingiz 8 litr sog'ib olishingiz mumkin deyapti. Yilini yaxshi, mana mol o'zi ham yaxshi. Mashina bolani hozir mana 7 million so'mga sotib olishibdi. Bolachasi xunojin ekan, yangi tug'ilgan. Lekin sut ko'p bergani hisobiga mol qimmatroq sotilibdi 7 million so'm. Anchagacha sutni yaxshi berar ekan mol, shu sabablar yani egalari o'zi boqayotgan dehqon akamiz aytdilar. Sutga yaxshi mol men desam mol sog'ib ichgani bo'lsa, mana shu mol zo'r mol deb hali qilishdi. 7 million so'mga sotib olishdi ena bolani. Yangi tuqqan ekan. Mana mana ena bolani 8,5 million so'mga sotib olishibdi. Syomka qilsam turib egalar yetilab olib ketib qolishdi, o'shanga syomka qilib bo'lmadi, aniq video qoldi. 8,5 million so'mga sotib olishibdi. Mana mashi ena bola molimizni hozir novoschasi juda yaxshi ekan bolasi. Zo'r katta bo'lgan ekan. Egasidan so'rasak, ena sut berar ekan, hali ham emar ekan bolasi. Bolasi o'sha to'roylik bor deyshyapti. Inasini tagida har kuni yuraveradi-da, biz kerak bo'lganda ozgina sut sog'ib olamiz, boshqa payt bolasi emadi deyapti. 8 million savdo qilishdi, berishmadi. 8 millionga eng baland 8 milliongacha chiqdi, sotishmadi 8 millionga. Inasi bo'g'ozmi, qochib qolganmisak, yo'q deyishdi, inasi bo'g'ozmas ekan. Bu yog'ida mana endi o'zimizda smintallar. Zottor smintal zotli mollar. Mana o'sini qarang, birinchisidagi вообще endi katta ekan. 7 oylikmi bo'g'oz deyishdi. 7 oylik bo'g'oz ekan. 20 million so'm kam bor ekan. Mana o'si bor ekan, bu 4 oylikmi shunaqa bo'g'oz ekan. Nargisi bo'g'ozmas ekan oxirida turgani, oroq-oroq turgani. O'zi bo'g'oz bo'lsa darrov semirib yetolar ekan bular. Qarang, novosdan ham ko'p go'sh qiladiganga o'xshab turibdi, bo'g'oz bo'lib o'ti. Orqalari endi bular ekan. Go'sh yaxshi go'sh qiladigan kavdas ketdi mol ekan, qarang. Endi smintal o'zingiz parodasini bilasizlar mana. 3ta. Naryoqda hozir yana 3ta ham 4ta turibdi har xil. Yana 1-2ta bor ekan, uni ham syomka qilganmiz, ko'rsatamiz. 20 million mana birinchisidagi o'sha 7 oylik bo'g'oz 20 million kam bor. Qancha baho qilishdi desam 14-15 qilishyapti deyapti mana shu 7 oylik bo'g'ozini. 14 million 15 million qilishyapti ekan. Nargilari 17 million kam bor deyishdi. Endi ularni bilmadim qancha pul qilishdi. Aniq bila olmadik. Mana gavdasi katta, o'zi yaxshi yuvosh, suzmaydi bularni oldiga qo'qmay boraverasiz. Boshqa o'zimiz jaydarmonlarni oldiga borgani to'g'risi qo'rqaman, chunki yo tip boradi yo suzib boradi deysizda, hamma mol xarakteristikasi har xil, lekin tabiatdan o'ta bosiq, har qancha o't bo'lsa yeb yuraverar ekan. Egalari rosa maqtashyapti. O'zimizni mana Karpat mol bo'g'oz ekan, yaxshi ekan, gavdasi katta, 7 oylik bo'g'oz deyishyapti. Lekin akam bilmayman meni nima deb o'ylashdi, sal adashib narx aytib yubordilar, 12 million kam bor deb qo'yadilar. Yo'q ey, sen ha endi uni smintaldaqa yaxshi, masalan bo'ybast naqa kattamasi gavdasi ulardikiga yetmaydi-yu, ulardan qolishmaydi, endi yaxshi mol bo'lib turibdi bo'g'oz ekan, 12 million deb qo'yadilar. Hazillashyapsizmi desammi, ha 12 million deydilar. Ha yaxshi dedik, boshqa Gollandiyaning Golshteyn mollaridan mashi ham deb aytishyapti. Mana molni kattaligini qarang, katta mol deysiz, ko'rib shu mollarni ham mana sotgani olib chiqishibdi. Shaharda mollar ekan, Namangan shahridan mollar olib ketdi, shaharda mollari deyishdi, qaydaki desam 20 million kam bor ekan, qarang 20 million kam bor. Nargisi oroq-oroq ekan, mana o'si yaxshiroq ekan, shu bolasi ham bor ekan, novoz bolachasi ham o'si ozg'in ekan. Qancha sut beradi desam, bular 20 litr 25 litr sut beradi yangi tuqqanda deysiz.
Hozir mana bo'g'oz ekan 20 millionlik ham bor. Bo'g'oz ekan 4 oylikmi 5 oylik bo'g'oz deyishdi. Bu yerda o'zimizdan Jayda Armonlar. Hozir mana shu molni savdosini qilishyapti. Bolachasi xonajon ekan kichkina. Qancha sut beradi desam 6 litr 7 litr 10 litrgacha sut beradi deyishyapti. Bolasini ortgani mana barakami bering bering deb savdo qilishyapti 6 million 250 ming qilishyapti. Bizning mollar ham mana yomon emas ancha muncha suti bor. Shu molni ham 6 million 250 ming qilishyapti. Menimcha nargilardan endi bundan ikkita keladi nargindan bitta olganingizcha. Lekin nargi mollar ikkitani qoplab beradi xarajatini deyapti. Simmental bu ham 20 million kam bor ekan, bu sut beradigan ekan. 10 ta oshiq sut beradi deyapti. Bitta shoxi bor, bitta shoxi yo'q ekan buni. Buni ham bozorga olib chiqishibdi mana. Orqasida ham turibdi, orqasidagi o'tgan safar ham chiqib o'tdi shekil orqasidagi mol. Simmental u sutlar oqib ketyapti yelinda. Bu ham semiz, katta gavdasi. Endi narxini aytib qo'yishuvaryapti, u aytib qo'yishuvaryapti. Bilmayman buni hozir qanchaga sotiladi qiziqqani qancha so'radi bilmadik uni aniq shu paytda mana orqada mana molni savdosini qilishyaptirdi shunga qiziqib buni ham olay dedim 8.5 ga bolachasi novoz 8.5 savdo qilishyapti berishmayapti ber mana deb savdo qilishyapti mana bolasi inasi 8.5 million so'm pul berishyapti bor baraka bor baraka deb bo'lsa qo'l siltashyapti. Bozorda mol bozorda bilasiz. Savdoni ja zo'r iplab qo'yishadi. Hamma ko'rganlar ham bir bor deyapti. Endi bu yog'i mana buqo bozordamiz. Novoslarni ko'ring. Bahaybati kattaligini qarang. Har xil turdagi mana olasi bor, qorasi bor. Mana shved ekan parodasi. Bu ham ancha semiz ekan. Katta novos. Mana kattasini qarang. Buni 11 million savdo qilishdi. 11 millionga sotishmayapti kattani. Nargi olasi 9 million 300 bo'pti. 9 million 300 ga chiqibdi. 9 million 300 ga sotishmayapti mana olasini. Buning yonida mana buni 11 millionligi. U oldidagi novozlar ham aslida katta novoz, mana kattani oldida kichkina bo'lib qolyapti. Buqa ekanda katta 11 millionlik hazilmas. Mana simmental novasimiz bu. Novasimiz qarang, 15 million kam bor ekan. Ancha semiz yuvajda hayot nihoyatda kichkina bola ham siyib inaqa yetalab yurib boqaveradi buni deb. O'ta yuvaj bosiq novas deyapti. 15 million kam bor. Aka savdosi qancha bo'ldi desa, "Ma beraverasiz, qancha bo'ldi? Qancha berasiz?" deyishdi. Biz aniq bila olmadik. 10 milliondan o'tdimi desam, "Ha, 10 million baland" deyapti. 10 milliondan balandga ko'tarilibdi, lekin bir bahosini, narxini aytishmadi. Aynan qancha bo'ldi, qancha pul bo'ldi. Buni bila olmadik. Lekin 15 million kam bor ekan simmentalda, mana novoz. Buqa semiz lekin novoz. 2 yilda mashinchalik bo'ldi deyapti. 2 yilda shunchalik bo'pti. Mana o'zimizda Jaydari Karpat novozni molni bolasi ekan, mana tumshug'i oq bo'ladi deyishadi Karpat. Oshnaqa katta bo'ladigan ovoz. Endi mana kichkina ko'ring, 7 million 300 ming bo'lib turgan kichkina olan ovoz. Bu yoqdagi simmental, bu endi Karpat. Karpat 9.5 millionga chiqibdi. 9.5 million so'mga mana bu xani sotishmadi, bu katta bu xani. Tepaga qilib boylab qo'yishibdi, sho'xlab ko'rmasin deb. Bu ham ancha semiz ekan. Katta oldidan telefonda sal kichikroq ko'rinyapti, semiz mana. Simmental nargini qarang oldida solishtirib ko'ringlar. Ikkalasini u bab simmental kattaroq, narg kichkina bo'lib qolyapti, 7 300 lik. 7 300 ga chiqdi o'sha kichkina. 9.5 simmental 10 dan o'tibdi, aniq bir narxi bo'lmadi katta. Katta novoslarni narxi shunaqa bo'lyapti. Mananı qarang. Bunisi ham o'ta vahima ekanda, haybat. Rosa semiribdi. Semiz ekan. 12 millionga chiqibdi ekan. Mana shu. 12 millionga ya. Endi shunaqa 12 million deyishdi, bilmadim yana.
2 milyonga sotishmayapti bu novosti. 2 million xaridori bor ekan hozir ham. Qassoblar so'ragan edi bilmasam. Keyin qiziqish kelibdi, qassobdan so'radim, tanish chiqib qoluvdi o'zimiz tarafdan. Mana shunaqa dedim. Do'st dedi, mash taxminan qanchalar go'sht beradi, chamalasa bilasan o'zing. 350 kilani haqida go'sht qiladi deyshapti. 350 kilani haqida go'sht qilar ekan. Endi shunda endi terisiga, kallapachasiga ishonib, o'sha 12 million baho qilishgan debdi. Novos go'shti 36 ming so'm sotishsa ham. Mana xunojinlar, qisirlarimiz, bo'g'ozmas o'zi qisir. U hozir qo'llarini siltab-siltab berasim deb ketishdi. 53 bo'pti ekan. 5 million 300 ming. U xunojimiz unaqa semiz emas, lekin bozorda ham o'yin bo'lar ekanda, o'zining tanishlari qo'lini ushlab olib, berdingizmi, mashinaga bering, bor baraka deb turar ekan, shovqin to'polon qilib. 5 million 300 ming so'm xunojin. Qisir, buni ham endi hisoblab oladi. Bilmayman, bu 2 kg 150 kg ochiq, 2 kg yaqin go'sht qiladimi yo'qmi bilmayman. Mana manosi bor ekan, buni narxi endi sal ishonarli chiqibdi, 4 million 300 ming so'm. Bu kichikroq endi nargindan. Bo'g'ozligi yo'qmi, qisirligi bilmayman deyshtdi. Qisir bo'lsa, qisir deyshtdi. Hozir 4 million 400 ga chiqdi oxiri. Buni bahosi hozir 4 million 400 ga ham sotishmadi. Endi bu mana ishonsa bo'ladigan narxda bu 4 million 400 ga. Novoschalarimiz mana. Karpat novoschalar Qirg'izistondan tushgan ekan. Zo'r. Ana orqalari ham mana orqasi endi suyagi buzuq deydi-yu. O'zi ham uzun novoschalar. Zo'r. Ha, 6 oylik, 7 oylik bor. Narx qancha bo'ldi mana sen desam, unisi 4 million tepa bo'lsa beramiz deyshapti hozir. Ha, birinchidagi bilan uchinchidagi turganda 7 million 750 mingmi qilishibdi. Narga kelasini 7 million 600mi, 7 million 550mi, shunaqa 7 million 600 ga yaqin narx qilishibdi. Xullas, birinchisini mana birinchida turganda 4dan 4 ga jichcha qo'shib bersa biz sotamiz deyshapti. Manolarini o'sha 4 milliondan beraveramiz qolganlarini deyshapti. Birinchidagi sal ajrab turar ekan, chiroyli ekan, kattaroq ekan. Qolganlari ham lekin yomon emas. Hozir nari tarafdan o'tib ko'rsatamiz. Mana birinchidagi sal yaxshiroq ekan. Hali shoxlari ham kichkina-kichkina. Yosh buzoqchalik bilinib turibdi. 4 oy. Hozir bularga nisbatan yondagilarni ham ko'rsatamiz. Mana bu o'sha oxiridagimiz. 4 millionga beraveramiz deganlar. 4 millionga. Endi mana uni qarang. Oldida bu o'zimizni sal jaydari molni naqasi kattaroq. 3 million 700 ming so'mga sotishmadi. 3 million 700 gacha mana savdo bozor bo'libdi. 3 million 700 ga sotishmadi. Bu nargindan sal mana kattaroq unga nisbatan bo'y vasti. Lekin ular zot yaxshi bo'lgani uchun keyinchalik yaxshi o'sadi, tez katta bo'ladi deb uni qimmatroq olishar ekan. Jaydari mollariki sal arzonroq yurar ekan. Mana uzoqdan ataylab farqini bilinglar dedik. Ey, mana qora novoschamiz bor ekan. Bunga chiqqaniga qiziqsak, 32-33 qilishdi deyshapti mana. 3 million 200 ming, 3 million 300 ming bo'lyapti ekan bunisi. Nargilarda 4 milliondan o'tsa beraman deb sal qimmatroq aytishyapti ekan. Bu mana qora ham yomon emas. Kichkinagina pachkaga o'xshaydi, to'ppa to'rburchak ekan, semizgina. 3 million 200, eng balandi 3 million 300 bo'ldi. Narigi hashakimiz 3 million 700 bo'luvdi. Bu ham chiroyli. Bitta novosni boqsangiz, 3-4 oy boqsangiz, enasi bilan ertalab ishga to'ydirib yaxshi bo'lar ekan, pulga yaxshi kelar ekan. Mana yoshi ham, bo'ylari ham to'g'ri keladigan mana novoschani topdim hozir. Boya ko'rganimiz 4 milliondan deganda. Buni 37-36 qilishyapti ekan. To'g'ri, undan ozgina farqi bor-u. Lekin bo'ylari turishi bir xilga o'xshaydi. Buni 37-36 qilishyapti ekan. Bu yoqda ham mana har xillari bor ekan, turli tuman. Bu ham mana yaxshi bo'y novchiroq bo'ladigan, o'sadigan novosga o'xshar ekan. Hozir oqrog'i bor ekan, u ham chiroyli ekan mana o'zi. Bunisi ham shunaqa ekan, 4 million kam bor, o'tib tushib beramiz deyishyapti.
Kaçı oldu sen bunusu? 34 soru açmıştı. 35 geçeyen çıktı bunusu ki değişti. Şimdi bilmem. 34 leke anak buldu. Hani pul veredik adam. 5 oylık Ceydar'ın malımızdı. Babası balası bana. Katteyken. 5 oylık eken. Bozu arkancaya çıksa gitsek. Beri öğrenin uzunuz böyle. Kanca beri iş yaptı. Biz narxiga qiziqamiz xolos. Qancha bo'lganini aytavering desak, 33 ga chiqdi deyishyapti. 33 ga chiqdi deyishgani, endi 33 ga sotib yuboraman degani bu. Mol bozorida shunaqa endi bozorda sotib yuboraman, berib yuboraman degan narxlarni aytishadi. 33 ga berib yuboraman demak. Katta-katta qo'chqorlardan ko'radigan bo'lsak, bu yerda mana 2 million 700 ming so'mga sotishmayotgan qo'chqorlari bor ekan mana. Masa katta ekan. Kamiga buni olib boqqani bering deb savdo qilishyapti qarang. Buni yana boqishar ekan bitta akamiz so'rashyapti. Bu bilmayman, boqib buni yana yetilmagan ekan. Yana ozgina boqish kerak, yemlash kerak deyapti. Yemlagani soting deyishyapti. Bu ham ancha katta, o'zi ham uzun, dumbalari ham katta. Qo'y ekanda bu qo'y. O'z qoragan haqiqat. 2 million 700 ming ham lekin oz pulmasda qo'y, qo'chqorga qo'ylarga. Katta ekan ancha. Nariyoqda mana sarig'i turibdi qarang. Dumbasi osilib yerga tegib qolaydi, zo'rg'a qimillab yurar ekan. Qo'ydan narxi 3 million 300 kam bor ekan, 2 million 900 ga sotishmayapti ekan mashina mana. Demak, 3 million mo'jallari bor shekilda, 3 millionga berib yuborsa kerak, 29 ga sotmadik deysha. Hozir nariyoqqa yetalab olib chiqaman, ko'rasan deb ataylabdan akam qiziqar ekanlar. Yerimasdan mana sal kengroq yerga olib chiqib ko'rasan dumbani deb tiqilinchdan sal chekkaroq olib chiqyaptilar. Akalar ham ishqiboz bo'lishib rasmga oldib dumbasini turgan joyida. Dumbasi oldini ko'tarib yuboraman deb turar ekanda. Voy bu bilmayman necha kilo go'sht qiladi endi hozir salkam 3 million bo'lsa qo'y go'shtini 40 ming deb hisoblasangiz bunaqa qo'chqor go'shtini. Endi ancha go'sht qilar ekanda, 50 kilo oshiq go'sht qilar ekan. Yog'lari bor undan tashqari dumbasi. Bu nariyoqdagi o'sha 2 million 700 ligi. Mana unda mana qo'chqorlar bor ekan, yana bu yerda rosa juni o'sib ketmagan, junni olib qo'yishdi tepalarini. 2 million 300 ming bo'libdi mashlar ham. 2 milliondan baland bo'lyapti ekan katta qo'chqorlar. Endi 3 millionligini ham mana ko'rdik hozir. Bularni sal qimmat aytyapti. 23 kam bor bo'lsa kerak. Menga qancha bo'ldi desam 23 deyishyapti. Menimcha 23 kam bor bular. Sal qimmat aytib yuborishyapti. Manolari mana 22 shunaqa bo'libdi ekan. Bularga ishonsa bo'ladi chunki qo'ydi tepasini, qo'lini tepasini ushlab ko'rsa, suyagiga bu qo'l botmasa, shularni semizdi. Go'shi bor. Ba'zilarini ushlasangiz og'riq bo'ladi. Bozordan chiqib ketaverishda ikkita qo'chqorni ushlab turishgan ekan, ikkalasini 4,5 millionga olishibdi. Jupiga savdo qilib olishibdi 4,5 millionga. 2 million 250 mingdan mana boyagi ko'rganimiz 22 ga bermadik deganlar bilan bir xilda. Buni yana ishonsa bo'ladi. Semizligi ham yaxshi semiz ekan. Ikkalasiga jupiga 4,5 million savdo qilib olishibdi. Bemalol to'yga bergani, qiz tarafiga bergani bo'laveradigan qo'chqorlar.